Maktab, sendan ketganimga ancha bo'ldi. Mendan keyin shoirlaring qancha bo'ldi? Tegirmonga tushdim, tirik chiqaman deb, u to'xtamay yanchaverdi, yanchaverdi. Maktab, ketkim kelmagandi quchog'ingdan, bilim qozon osiq turgan o'chog'ingdan, tuyoqlari yemirilib quppa quruq toychoq degan nomi qoldi toychog'ingdan. Maktab, xona, derazalar, partalari, yog'och doska hamda yog'och partalari. Sog'inyapman, ulg'aysam ne bo'lar ekan? Bekor havas qilibman a kattalarni. Maktab, sevgida men o'zimni urdim o'tga va aylandim qalbi siniq, qalbim mo'rtga. Jondan ortiq sevar edim bir paytlar, ha o'la ko'ra olmasdan. Hozir u tegib ketdi. Yetti yotga. Vijdoniga havola. Maktab, sendan ketganimga ancha bo'ldi. Mendan keyin shogirdlaring, shoirlaring qancha bo'ldi? Senla o'tgan barcha yilim hayotimdan eng yoqimli